Hamyurtimiz Mahmud Murodov UFC'de navbatdagi rekordni o'rnatdi. Kuni kecha u Las-Vegasda o'tkazilgan UFC Fight Night 235 turnirida oktagonga chiqqan edi. O'sha turnirda hamyurtimizga rossiyalik Aliasqab Xizriyev raqiblik qildi. 3 raund etib belgilangan jang ilk raundning 11-soniyasida Murodovning jarohat olishi sababli to'xtatildi va o'tkazilmagan deb topildi. Qizig'i hamyurtimiz ishtirokidagi jang UFC tarixidagi jarohat sababli eng erta yakunlangan jang bo'ldi. Eslatib o'taman, Mahmud Murodov amerikalik Brian Barberaniga qarshi o'tkazgan so'nggi jangida o'rta vazn toifasida bitta jangda eng ko'p takedown amalga oshirgan jangchi sifatida tarixga kirgan edi. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. E'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Hozirgi dasturimizda har doimgidek janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar to'g'risida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda like bosib qo'yishni unutmang. Homiyimiz xalqaro Melbet kompaniyasi. Siz bu yerda turli xil janglar va matchlardan momaygina daromad qilishingiz mumkin. Kommentariyada yozilgan ssilka orqali o'tib, ro'yxatdan o'tish jarayonida promokod joyiga Sport Plus X so'zini kirding hamda birinchi marta hisobingizni to'ldirganingizdan so'ng sizga eksklyuziv tariqasida 3 million so'm bonus taqdim etiladi. Dog'istonlik UFC jangchisi Aliasqab Xizriyev o'zining Instagram sahifasiga yangi post joyladi hamda o'sha postda hamyurtimiz Mahmud Murodovga qarshi o'tkazilgan jangiga ilk bor munosabat bildirdi. Aliasqab o'zining Instagramiga ushbu postni joylab, g'alati voqea sodir bo'ldi. Dana White bu o'yinni va jangchilarni qo'llab-quvvatlashni biladi. U menga yaqin haftalarda ishga qaytishimga va'da berdi. Men sana va raqib nomini kutyapman. O'zimizda borini ko'rsatamiz deb yozib qoldirgan Aliasqab Xizriyev o'zining Instagram sahifasida. Qadrli do'stlar, agarda siz Aliasqab Xizriyev hamda Mahmud Murodov jangini ko'rgan bo'lsangiz, jang qanday yakunlanganidan boxabarsiz va do'stlar nima deb o'ylaysiz? Aliasqab Xizriyev ataylab Mahmud Murodovga jarohat yetkazdimi yoki bu shunchaki kutilmagan holatmidi? Shaxsiy fikrlaringizni kommentlarda yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Yarim yengil vazn toifasi chempioni Aleksandr Volkanovski yengil vazn toifasi chempionlik kamaridan hali ham umid qilayotganligini ma'lum qildi. Volkanovskining gaplariga qaraganda, nima bo'lgan taqdirda ham oxir-oqibat Aleksandr Volkanovski yengil vazn toifasi chempionlik kamari uchun yana bir marta harakat qilib ko'radi. Aleksandr Volkanovskining gaplari: "Baqachevdan uchralgan mag'lubiyat ko'pchilik menga bu qattiq ta'sir qilgan deb aytdi. To'g'risini aytsam, men bu haqida unutib yuborganman. O'zimni xuddi jangdan keyin g'alaba qozongan odamdek his qilyapman. Men har doimgi holatimga qaytdim. Men realistman va aynan hozir Makhachev bilan revansh jangni berishlarini kutmayman. Yoshim haqida gapiradigan va vaqtim o'tganligini aytadiganlar topildi. Ammo bu menga faqatgina motivatsiya beradi. Hozir Topuriya bilan jangga tayyorlanyapman va uni tinchlantirib qo'ymoqchiman. Keyin nima bo'lishini ko'ramiz, ammo shubhasiz kelajakda yengil vazn toifasini rejalashtiryapman" deb aytib o'tgan Aleksandr Volkanovski. O'zbekistonlik bokschimiz Bahodir Jalolov jangining taqdiri ma'lum bo'ldi. Hamyurtimiz 17-fevral kuni Saudiya Arabistonida o'tkaziladigan Fury hamda Usyk kardida jang qilishi kerak edi. Ammo Tyson Furyning jarohat olishi natijasida turnir 18-may sanasiga ko'chirildi. Ma'lum bo'lishicha, Bahodir Jalolovning Ar-Riyodda jang qilishi o'zgarishsiz qoldirilgan, ya'ni charm qo'lqop ustamiz 18-may kuni o'tkaziladigan turnirda ringga chiqadi. Unga Chernogoriyalik Dilan Prashovich raqiblik qiladi. O'rta vazn toifasida o'zbekistonlik UFC jangchimiz Mahmud Murodov kuni kecha UFC Fight Night 235 turnir doirasida rossiyalik Aliasqab Xizriyevga qarshi jang o'tkazgan edi. Afsuski, jang 11-soniyada yo'q, hamyurtimizning jarohat olishi sababli no contest, ya'ni o'tkazilmagan deb topilgandi. Ma'lum bo'lishicha, Murodov kuni kecha bo'lib o'tgan 11 soniyalik jangi uchun 76 ming dollar miqdorida pul ishlab topgan. Hamyurtimiz jang uchun 70 ming dollar, homiylik kelishuvlari uchun esa 6 ming dollar miqdorida pulga ega bo'lgan. Xizriyev esa 11 soniyalik jang uchun 16 ming dollar pulga ega chiqqan. 12 ming dollar jang uchun 4 ming dollarlik homiylik kelishuvlari. Taqqoslash uchun aytib o'taman, Mahmud Murodov Brian Barberaniga qarshi o'tkazgan jangi uchun 71 ming dollar miqdorida pulga ega bo'lgandi. Ayni damda esa kuni kecha bo'lib o'tgan UFC Fight Night 235 turnirida jang o'tkazgan jangchilarning top 10 talik eng yuqori gonorar ishlab topgan jangchilari: Nasruddin Imamov 506 ming dollar, Roman Dalidze 256 ming dollar, Randy Brown 205 ming dollar, Molly McKen 181 ming dollar, Mahmud Murodov 76 ming dollar, Azat Maksum 66 ming dollar. Mana do'stlar, hozirgi dasturimiz Sherdoz yakuniga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Sport Plus'unu saklaşmayın.